Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Go'zallik mahallasida joylashgan hovli uy sotiladi. Hovlini yer maydoni 15 sotixlik 4 xona uydan iborat. Uy kirib yashash uchun tayyor qilingan, hamma sharoitlari bor. Gaz, svet, suv hammasi bor. Narxi 40 ming dollar aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 090 56 73. Left and I'm alone with